Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugun Boran заправка ni 5-ko'chasida bir shunday xo'sh, ajoyib bir joyimiz chiqqan, 200 kvadrat metr. Shu bilan sizlarni tanishtirib, ko'rsatib o'tamiz. Bondan kirib kelsangiz, yana 5-ko'cha, yana 5-ko'chaga kirsangiz, yana o'rtalarida ko'chani. Dim to'rinda emas. Hurmatli yurtdoshlar, yana hozir garajini ko'rsatamiz, yana ajoyib deb solingan, yana ko'rdingizlar joyni. Shunday kirib kelsangiz, yana garajini ikki mashina indamay sig'adi garaja. Настильный котёл lar qo'yilib, yana radiatorlar ham qo'yilib, ajoyib bo'lib turibdi. Bu yon tarafida ham yana bir кладовка ketib qo'yaman deysizlar, man aytib qo'yaman deysizlar, yana bu yerda ham yana. Bu tarafini ham ko'rsatib o'tamiz hozir. Настильный котёл lar ham toza, hali hech kim yashamagan hali bu yerda. Remontdan chiqib tayyor turibdi, tayyor holatida. Bog' tarafi ham yana ko'rsatib o'tamiz. Bog' tarafi ham yana, bog' tarafi ham keng. Зеленый zonasi bor, bu yerda barbekyu etib qo'ysangizlar ham bo'ladi yana. Bu bog' tarafdan ko'rinish qismi bu. Yana. Hurmatli yurtdoshlar, joyimizni под ключ holatida sotiladi. Под ключ holatida. Hozir endi ichan qismi bilan tanishtirib o'tamiz. Mana bu yer girib boraverish qismini zinalari ajoyib etib bezatilgan, xo'sh etib. Eshikdan kirganda yana ajoyib etib kafelar, xo'shra kafelardan qo'yib, umumanliklar ham xo'shralardan европейский monetadan qo'yilgan. Hozir suvni ilib qo'yibdilar. Hech kim yashamagandan keyin suvlarni ham hozir ochib bersa ko'rsatamiz suvlarni. Bu girib kelaverish qismi bu. Прихожий qismi. Bu taraf endi bonni ko'rsatamiz. Bondan ko'rinish qismi. Lyustralari ajoyibından qo'yilgan, natijada потолка bilan. Texnikalaridan yana холодильник bilan Kir mashin, холодильник, televizor. Kir mashin, холодильник, televizor yana. Shular ham yana qo'shilib beradi shu summasini ichida joyimizda. O'ng tarafini ko'rsak, bu yerda o'ng tarafida zal qismi bu. Hurmatli yurtdoshlar, lyustralar ham ko'ringlar, kombinatsiya bilan bezatilgan, потолокlar ham ajoyib deb. Потолокlarni bezatilishini ko'ringlar yana. Lyustralar ham eng qimmatidan, yaxshisidan qo'yilgan yana. Aynalar ham yana yaxshisidan qo'yilgan, hamma yaxshisidan qo'yilib, hech oyamayotganlar bu remontini. Yana shu nov ko'rib turgan bo'lsangizlar, shu o'zi bilan sotiladi yana. Yana pollar ham laminat poldan bezatilgan, hammalari did bilan cho'tka deb remontida hech bir kamchilik hech narsa bezatilgan, qo'shiladi yana. Bundan chiqib kelsangizlar, chap tarafida sanuzeli bu yana. Sanuzeli ham yaxshi cho'tki kafelardan, qimmat kafelardan bezatilgan sanuzelar. Ajoyib kafelardan qo'yib. Yana hurmatli yurtdoshlar, eshigimiz oq eshik qo'yilgan. Tozalam yaxshisidan qo'yilgan, ajoyibından, cho'tkisidan. Xo'sh, deb did bilan bezatilgan. Undan chiqib kelaversangiz, bu yerda spalniya joyi, xohlasangizlar взрослый spalniya aytasizlar, xohlasangizlar Детский спальня deb qo'yadi sizlar bu yerni. Люстра ni ham, qo'shiqlarni ham bizatib, потолок larni ham ajoyib deb bizatganlarni. Четко deb. Обой lar ham eng yaxshisidan, eng qimmatidan qo'yilgan обой lar, mo'ysha обой lar. Eshiklar ham, yana ko'ringlar, eshiklar ham qo'shiladi deb, четко deb наличник larni qo'shiladi. Замок lar ham yaxshisidan qo'yilgan, замок lar ham, eshiklar yaxshi o'zidan shu oyaming четко deb bizatganlar. Bu tarafında bu кухня si. Fartuklar ham urilib, tayyor holatida. To'shaklar ham to'shalib turibdi, tayyor bo'lib. Bu tarafi yana bog'ga chiqib ketadi, bu tarafi. Люстра lar ham shu европейский qo'shar люстра dan qo'yilib, потолок lar ham shu натяжной потолок qo'yilgan ajoyib etib. Bu taraf bog' tarafidan chiqish qismi bu. Yana ko'rsatganimizdek ziynasi. Mana зеленый zonasi shu. Gaz ham mavjud turibdi, hurmatli yurtdoshlar. Bu ikkinchi этажga chiqarish qismi bu. Joyimizni hamma narsasi, taxt, dokumenti hamma o'zi tayyor turibdi. Doğru gelip gelişip odlarınıza oturup yashab ketaverasizlar ajoyib. Ikkinchi этажында санузел bo'yni, hurmatli yurtdoshlar, da потолка urilgan kafellar. Chap tarafida zalni usti zal bir, hurmatli yurtdoshlar, yana meni shu cho'tka deb qimmat narsalarni qo'yib ajoyib bizatganlar. Eshiklar ham ko'ringlar, karnizlarni qo'yilishi ajoyib. Cho'tka eshiklardan qo'yilgan, qimmat eshiklardan. Mustahkam tuzatilgan, qo'shiladi bilan dizayni ham yaxshi. Bu ikkinchi etajimizdagi спальня miz bu. Спальня qismi bu ikkinchi etajdagi. Утепленный pol o'xshaydigan bir ikkinchi etaj. Havo. Ikkinchi etajni ham biri утепленный pol o'tilgan. Hurmatli do'stlar, bu yerni ham akkuratniy etib mebeldan belgilab ajoyib etib qo'yib turaylik. Qo'shilayotib. Onda yana bir спальня miz bu. Mana shu did bilan o'shiradi, ajoyib etib jatganlarni, galaganlarni qo'yib, обой lar ham atachenta обой larni qo'yib, cho'tkisidan jatganlar. Eshiklar ham yana qo'shiraydan qo'yganlar ajoyib. Bu yeri hurmatli yurtdoshlar, bir eshik qo'yib bersangizlar, bir ham bir xona bo'lib turaveradi. Bir zal, yana bir zal bo'lib turaveradi bu yerga eshik qo'yib bersangizlar. Bu anda balkondan chiqadigan qismi bu. Yana balkoni bu yana hurmatli yurtdoshlar, yana balkon ham ajoyib bo'ldi, bir kishidan emas. Yana bundan ko'rinish qismi yana потолок ham qo'shiladi. Kombinatsiya bilan qo'shilib jatganlar, yana люстра lar ham yaxshisidan qo'yilgan. Shu yerga bir eshik qo'yib bersangizlar, hurmatli yurtdoshlar, bu ham bir bekli bir xona bo'lib turaveradi. Qo'ymasangizlar, ishlatib qo'ysangizlar ham bo'laveradi bu yerni. Hurmatli yurtdoshlar, bu uyimizni bahosini kelsak, hammani tanishtirib o'tdik. Bahosini kelsak, bahosini 95 000 dollar deb turibdi. Kelishiladi. Kelib turib, egasi bilan gaplashib, egasini nomerini qo'yib qo'yamiz. Telefon nemizda, ekranimizda egasi bilan gaplashib, ko'rishib, kelishib olaverasizlar. Layk, подписка bosishni yoddan chiqarmanglar, hurmatli yurtdoshlar. Shuning bilan shu keyingi roliklarda ko'rishguncha deb qolamiz.